Mana bugun qazyapmiz. Hozir suv o'tkazamiz. Suv chiqib ketdi yerdan. Sekin qazyapmiz. Mana краска lab qo'ydim. Mana bu turbani tiqamiz birinchi. Bu так 50, 60 talik turba bu где-то. Mana teshdim. Teshikchani mana perforatorda burni teshdim birinchi. Keyin bu bilan buzdim. Так, shunaqa. Ko'rsa qo'yiladi. Мастика qilingan kelishdik. Ikkitasi ham. Bu yoqda tagidagi крышка, bu мастика qilingan sababi ana yorilib ketmasligi uchun semoni anaqasi baribir. И suv o'zida turadi, kelishdik. Mana крышка si. Yopiladigan boshqa крышка si. Mana bu ekskavatorda qazyapmiz. O'shanda reklama qilganimdek. Так, mana shunaqa bo'lyapti. Shunaqa ishlar. Anta 32 lik turbani tiqamiz. Mana. Keyin mana bu quduq bo'lyapti. Quduq deganda suv. Водопровод. Suv oladigan ichimlik. Shunaqa ishlar bo'lyapti. Mana. Bu o'zi bor edi. Man kelishimdan oldin bor edi. Mana shunaqa qilyapmiz-da. Shunaqa ishlar bo'lyapti.